shunaqasi bo'lsa olaman, bo'lmasa mana shunaqa ketaman deydi. Bismillahir rahmanir rahim. Assalomu alaykum. Kanalimiz a'zolari va internet kuzatuvchilari, xudo xolasa yana navbatdagi ishimizni nihoyasiga yetkazdik. Andijon viloyatiga nima deb berganmiz? Oltinko'lga. Xo'p. O'zimizni har doimgidek metin filmlarga tegishli, burib yeshli kraskalangan nomni deb berdik. Уже ko'pchilikka tanish bo'lib ketganmiz. Har doimda ishimiz ideal holatda. Albatta bir dona light bosib qo'yamiz asosiy mana shu abisovkalarimizga. Tindirib qo'ydik xudo xolasa. Har doimda shu oldida bitta duxovka. Ko'pchilik уже bilar bilmaganlar uchun bitta duxovka bo'lib non, somsa, ko'za sho'rvalar deb shirsangiz bo'ladi. O'txonasi ham katta, yigitda 40 sm o'tirlar, kirib ketaveradi. Agar sizda gaz bo'lsa, mana yonlarida asosiy gaz mexanizmlari joylanib qoldirilgan. Kuldoni bo'ladi. To'lganda sirasini olib chiqib tashlasa bo'ladi mana. Pechka ichki qurumlangan, obrodlangan hisobiga mana qaynasini qo'yganmiz. Qurumlaganda buni tozalash uchun. Xo'p, tevas ham mana zigzag holatda chiqib ketdi. Tozalash uchun anaqangi joylarni asosiy qoldirib qo'ydik. Xudosi qiyinchiliksiz. Qilish o'rab pechkamiz oldi tarafi. Sizlar hozir. Mana bu pechkamizning orqa tarafi. Bu sizlar reshotkasizdan zakaz berishgan edi. Shuncha mana reshotkasi yo'q. Nimasini ishlatib ketdim? Ochib qo'ymasmi? Xo'p. Videomizga albatta bir dona like tugmachasini bosib qo'yamiz, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Nomerlarimiz o'sha, o'zgarmagan, bemalol telefon qilib zakaz bera olasizlar. Xudo xolasi o'zimiz hamma narsasini olib borib, joylarni tayyorlab, ustunlikka qilib beriladi. Hammaga rahmat, salomat bo'lasizlar. Bizdan uzoqlashmanglar.